Yangi bozorga yaqinroq hududdan bir xonali xonadon ipoteka asosida xarid qilmoqchi bo'lsangiz, 369 million so'mga sizga ikkinchi qavatdan bir xonali xonadon topib qo'yganmiz. Demak, to'g'rimizda Hamroz marketi, bu to'g'rimizda Yangi bozor hamda shuni yonidagi, agar kim biladigan bo'lsa, Xatirchi bekatda joylashgan, xuddi shuni yonidagi 5 qavatli Ziyo firmasi qurgan domlani ikkinchi qavatdagi xonadonni sizlar bilan birgalikda arzon narxda ko'rib o'tamiz. Marhamat. Demak, asosiy kirish eshigi, kattagina prixoshka qismi, mebel qo'ysangiz bo'ladi, hamda to'g'rida katta xonasi va umumiy holatda yuvinish xonasi. Koridor bo'lib kelganimizda marhamat. Demak, remont holatlari yaxshi holatda kafil qilingan. Umumiy va oshxona qismini ko'rishimiz mumkin. Ovqat tayyorlash uchun barcha sharoitlar mavjud, gaz plitalari qo'yilgan, Beriusa xolodilniklari ham o'rnatib qo'yilgan burchakda. Hamma mebel texnikasi xonadon o'zida qoldiriladi va asosiy katta xonasini ko'rishimiz mumkin. Keling. 6,5 ga 3 va 3 dan sal ko'proq adashmasam eni hamda parda gilamlar qilingan holatda, ortiqcha qilinadigan ishi yo'q holatda bo'lib turibdi. Radiatorlar o'rnatib qo'yilgan, isitish. Xo'p, bu tarafda esa mebellari qo'yilgan stenkasi va mana bu yerda televizor ham o'rnatib qo'yilgan. Barcha mebel texnikalar xonadon o'zida qoldiriladi. Demak, ushbu domimiz markazlashgan hisoblanadi, ya'ni duh konturli kotel emas, shahar liniyaga ulangan afzalliklardan biri. 369 million so'm. Yangi bozor atrofidan narxi arzonroq ipoteka bo'ladigan xonadon qidirgan bo'lsangiz, pastki qavatdan mana shu xonadonni sizga tavsiya qilaman. To'liq ma'lumot uchun esa pastda o'zimizda raqamlarimizni qoldiramiz. Navoiy uy baraka kanaliga obuna bo'lsangiz, Navoiy shahar bo'ylab arzon narxdagi savdolashtirilgan yaxshi xonadonlarni e'lonlarini doimo ko'rib borasiz.